Loyiha bosh hamkori Attaqvor kitoblar do'koni. Islom olamida eng ko'p tarqalgan ism qaysi? Muhammad. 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 Muhammadjon. Muhammad. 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 Muhammad Ali. Muhammad. Muhammad. Ism? Menimcha Muhammad Ali. Muhammad. Muhammad. İslom olamida eng ko'p tarqalgan ism Muhammaddir. Milodning 6-asrida olam jaholat botqog'iga botgan bir paytda Arab sahrosida Muhammad sallallohu alayhi va sallam dunyoga keldilar. U zotning muborak tavalludlari milodiy nechinchi yilga to'g'ri keladi? 571-yi. Payg'ambarning tug'ilgan yilini so'rayapsiz. 570-yi. 71. Yok, bilmadım. 571. Variantlar yok mu? Hemen kullanmıyorum ben. Bilmadım. 600. Milo değil mi? 573. Ha, 571. 810. 570. 571. Arab sahrosida Muhammad sallallohu alayhi va sallam dunyoga keldilar. U zotning muborak tavalludlari milodiy 571 yilga to'g'ri keladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning amakilari nechta? 6ta. O'zi 7ta. Savolingizga to'g'ri javob berganingiz uchun hamkorimiz Attaqvo kitoblar do'konidan ushbu kitobni qabul qilib olamiz. Oltidan, beshtami? Menimcha sakkizta bo'lsa kerak. Sakkizta yoki yettita bo'lishi kerak. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning 9 ta amakilari bo'lgan. Tahoratning 4 farzini sanab bering. 9 da yuvinish. Burunda maks tortish, og'izni yaxshi yuvish. Sunatama? To'rtta farzmi? Javobingiz yo'qmi? Yo'q, unda javob yo'q. Qo'lni yuvish, keyin bo'yinga maks, boshga maks tortish, boshga maks tortish, keyin oyoqlarni to'pig'i bilan yuvish, yuzni yuvish, Tahoratning 4 farziga quyidagilar kiradi. Yuzni yuvish, qo'lni tirsaklari bilan qo'shib yuvish, boshning 4dan biriga masx tortish, oyoqlarni to'piqlari bilan qo'shib yuvish. Sizlarga omad tilayman, ya'ni muxlislaringiz ko'paysin. Ishlaringizga rivoj tilayman. Loyiha juda ham yaxshi. Biz mana bilmagan narsalarimizni bilib oldik. Xursandmiz, rahmat sizlarga.
Loyihami juda ajoyib, chunki inson bilmagan narsalarini o'rganadi. Rahmat mana shunday loyihani tashkil qilganlaringiz uchun. Juda zo'r loyiha qo'yibsizlar. Yo'q. Diniy bilimlarni ko'tarish kerak. Odamlar payg'ambarimiz haqidagi bilimlarni oshirib boradi. Loyiha yaxshi, shunday loyihalar ko'proq o'tkazish kerak. Çünkü odamlarda diniy bilimlarni oshiradi. Yaxshi men bilmagan narsalarni bilib oldim. Yaxshi ekan, bilmaydigan narsalarimiz bilib oldim. Loyiha juda ham zo'r. Gap yo'q. Bunaqa loyihalar ko'p bo'lishini xohlaymiz. Endi o'zim endi intervyu berishga sal uyaldim, tortindim. Lekin bunaqa prizlar borligini bilganim yo'q edim. Allohga behisob shukr. Ishlaringga omad, nasib, yurtimiz doim tinch bo'lsin. Mana shunaqa sizlarga shijoatli yoshlar ko'paysin. Loyihangiz menga juda ham yoqdi. Odamni o'zini, dinini, o'zini, avlodlarini esga soladi. Juda ham yoqdi. Islom dini haqida, umuman payg'ambarimiz haqida bilmagan bilimlarimiz ham bilib olishimiz mumkin ekanda. Yoqdi menga. Omad tilayman loyihalaringizga. Juda ham yaxshi tashkillashtirilgan, ayniqsa savollar ham juda ham kerakli bo'lgan savollar. Loyiha bosh hamkori Attaqvo kitoblar do'koni.